Assalomu alaykum Avtoledi obunachilari. Barcha-barchangizni o'tib ketgan ulug'ayyom kunimiz hayit ayyomlari bilan chin qalbimdan tabriklayman. Yanagi shukrlarga ham yetti muchalimiz sog'-salomat ketishlik barcha-barchamizga nasib qilsin. Bugun siz bilan yana men, Sevara Ismailova, ayol kishi bo'lsam ham o'zim yaxshi ko'rgan, o'zim fanati bo'lgan avtomashina Largus Cross haqida bugun gaplashamiz. Obunachilarimizning talabiga ham binoan bugun ushbu avtomashinasini syomka qilishga biz qaror qildik. Ushbu avtomashinamiz 142 million 900 ga hozirgi narx ostidagi avtomashina bo'lib, juda ham muxlislari ko'p bu ushbu avtomashinamiz sababi bu avtomashinamiz pul topadigan avtomashinalar qatoriga kiradi. Avtomashinamizning qalinligi 08, to'rtta tomondan eshigi, orqa, oldi tomonlari shumalizatsiya qilingan. Taglar albatta obshivka qilingan. Balon umumiy shinasi 16li bo'lib, saka diskali bo'ladi. Yumshoq baloni. Bizlarga non kelishadi deb mojozlarimiz ushlab ko'rishadi, baloni qattiq ekan. Yo'q. Bizga bular trailer orqali kelganligi uchun ozgina damini chiqarib olishimiz kerak. Largus Cross ikki etapga bo'linadi. Demak, biz Largus Cross haqida gaplashar ekanmiz, buning yonida shu ajrab turadigan modellari bo'ladi. Larguslarimizda ABS va EDF tormozlari bo'ladi. Hadovoy chastlari gazoviy maslinli bo'ladi. Shu chuqurga tushganingizni unchalik bildirmaydi. Avtomashina keng ishlangan, salon qismi bo'yicha alohida gaplashamiz. Ko'rib turganimizdek, tom qismida yuqorida degan o'zi maxsus bagajniklari bor. Bularni o'zi zavodskoy bo'ladi. Alohida sotuvda, bu avtosalondan xarid qilsangiz qo'shib berilmaydi, lekin alohida sotuvda mavjud. 500 kg tepasi yuk ortamiz. Umumiy 1 tonnagacha Largusga bemalol yuk yuklashimiz mumkin. Demak, orqasiga o'sha qo'shimcha prinsiplari bilan birga mo'ljallanganda. Biz Largusni uncha ta'rif bermasak ham bo'lar edi, sababi Largusni juda ham yaxshi bilishadi yigitlarimiz, chunki bunda maxsus Rossiyaga qatnovlari yo'lga qo'yilgan hozirgi kunda. Chunki nima uchun? Larguslar yumshoq va o'sha yuk yuklashga alohida e'tibor berilganligi uchun ham uzoq yo'llarga juda ham mukammal ishlov berilgan. Namangan vodiy ahli xarid qiling, albatta oilangizni bemalol 7 kishilik bu 7ta va 5ta o'rindiqdan iborat bo'lganligi sababli bemalol hamma oila a'zolaringiz sig'ishadi va qo'shimcha yuklari ham maza qilib voha tomon sayohatga yo'l olishingiz mumkin. Avtomashinamizning farq qismlari B sinfga tegishli bo'ladi. Tumanniklar albatta bor. Buri 6li 106 ta ot kuchiga ega Renault motor bo'ladi. Demak, bu 2017-yilda Renault motorlar to'xtatilgan, lekin 2017 dan buyog'iga Renault VAS samyesni ishlab chiqarilayotgan. Bu degani xotirjam xarid qilishingiz mumkin. Oldingi Renault motorlar bo'lmasa ekanda, yo'q, unaqa emas. Bular ham Renault. Prosta korobkasini VAS tomonidan qo'yilgan, terilgani VAS tomonidan bo'lganligi sababli Renault VAS samyesni deb aytiladi. 16 klapanli bo'ladi. Bular ham shunaqa klapanlaringizni agar zubchatel remon bo'ladi, remonlar uzilgan taqdirda ham motoringizni klapanlarini qayirib yubormaydi. Mana keling, yaxshisi motor qismini yaqindan ko'ramiz. Mana avtomashinamizda motor qismi, demak, shu Renault motor, ichak chavog'i Renault, tepasi VAS bo'ladi, aytib o'tganimdek. Konditsioneri bor, bu lyuks hisoblanadi. Konditsioner bo'ladi. Konditsionerlar haqida alohida salonni ichida gaplashib o'tamiz. Akkumulyatorga salon tomonidan 2 yilga garantiya beramiz. 2 yil akkumulyatorga hech qaysi anaqada garantiya berilmaydi menimcha, lekin biz 2 yilga beramiz. Rossiyskiy akkumulyator, haqiqiy, mana ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli. Mehr bilan artib qo'yganmiz. Havasga tomosha qilasiz. Avtomashinamizni salon qismiga ham joylashib oldik. Largus haqida salon qismi haqida alohida to'xtalib o'tmoqchiman, chunki bu juda ham shoferlarimiz uchun qulay. Eng asosiysi o'rindiqlarimiz. Bu juda ham yumshoq o'rindiqlar. Yaxshilab joylashib olsangiz, sizni quchoqlaydi. Demak, oldi o'rindiqlarimiz qiziydi, belgacham spiral bo'ladi. Bularda mexanika 5ta uzatgichdan iborat. Gidravlika rol, bilamiz gidravlika rollarimiz yumshoq harakatlanadi. Bir narsaga e'tibor beramiz, ko'pchilik buni ochishadi deb, buni oynaga qayerdan tushib chiqadi
Buni oynagidan chiqib chiqadigan joylari torpeda qismida joylashgan bo'ladi, oldi taraf. Orqadagi yo'lovchilarimizning oynagilari mana bu yerdan, yon qismidan tushib chiqadi. Sababi bu yon tomondan bu yoqqa joylashgani sababli men o'zimni fikrim bu. Menimcha bu xavfsizlik tarzida shakllik. Albatta, himoya kamarlari, himoya yostiqchalari ikkita bo'ladi. Demak, shofyor tomonidan va yon tomondan himoya yostiqchalari avtomatik tarzda, endi undan xudo saqlasin, unaqa holatlarda shu avariya holatlarda avtomatik tarzda bular ishlaydi. Demak, axlajdeniyasi bor, konditsionerlarimiz albatta juda ham chuqur joylashgan. Audio sistemasi o'ta mukammal. Bu 4 ta kolonkadan iborat bo'ladi audio sistemasi. Demak, bularda hozir 21-asr bilasiz, audio sistemalari fleshka o'qiydi va Bluetooth'dan bemalol gaplashishingiz mumkin. Aux tomonidan bemalol telefonlaringizga ulanadi. Demak, stakan qo'yadigan maxsus joylarimiz bor. Ikkitadan tushadi va aux ulanadigan zaryadka telefonlarga maxsus uchun, zaryadka uchun USB kabellarga joy qoldirib ketilgan. Albatta, avariya holatlari mavjud. Mana bunday qilsak, mana axlajdeniyasi juda ham chiroyli turadi. Buni torpeda qismlarida chiroqlari yonadigan chiroqlari umuman ko'zingizni olmaydi, sababli tunda ko'p harakatlanasiz, Largoslarda uzoq yo'lga. Shuning uchun bu narsaga alohida e'tibor berib o'tilgan. Demak, bemalol yon boshdan harakatlanishimiz mumkin, lekin bunda doza datchiklarimiz, ya'ni yomg'ir yoqqanda avtomatik tarzda chestitlarimiz ishlamaydi. Buni albatta qo'ldan boshqarishimizga to'g'ri keladi. Demak, bizda so'z viziplarimiz Toshkent miqyosida ishga tushgan, albatta tez tibbiy yordamga bosganimizda avtomatik tarzda tez tibbiy yordamga, pajarniga va favqulodda holatlarga bemalol ulanadi, aloqaga chiqishingiz mumkin. Avvalambor bizni yo'lda bunday ehtiyojlarga Alloh bizni muhtoj qilmasin. Demak, konditsionerlarimiz yaxshi, sovutish tizimi, isitish tizimlari o'ta yuqori darajada. Mana orqa o'rindiqqa ham joylashib oldik. Demak, orqa o'rindiqlarimiz juda ham bizga qulay. Sababi bemalol oyoqlaringiz harakatlanadi va o'tirishga juda ham qulay. Bemalol o'tirib ketishingiz mumkin. Albatta, orqa o'rindiqlarda ham himoya kamarlari mavjud. Demak, bizda mana bunaqa maxsus qo'yadigan joylarimiz bor. Demak, buni olsak ham bo'ladi, olib qo'ysak ham bo'ladi. Bu olinadi yoki muhim uzoq yo'lga ketayotganingizda yuklaringizni bagaj qismiga joylashtirib turib, hujjatlaringiz yoki kichkina karmonchiklaringizni yigitlarimiz barsetkalarini xuddi shu yerga qo'yib, bemalol harakat qilishlari mumkin. Demak, orqaga 3 kishi, bundan keyingi tomonga 2 kishi, umumiy holat bo'yicha oldidagi odamlar 7 kishi, haydovchi bilan 7 ta o'rindiqqa ega bo'ladi. Demak, biz orqa o'rindiqqa chiqishimiz uchun mana bu yerini mamnun qilib tushiramiz. Juda ham yengil harakatlanadi bu. Bemalol oldiga o'tishimiz mumkin. Chiqish ham juda ham qulay bo'ladi. Demak, biz orqa o'rindiqqa alohida gaplashamiz. Mana orqa o'rindiq juda ham qulay. Qarang, qanday o'tirish bunaqasi bo'lmaydi. Demak, orqa o'rindiqlarimizda bizga maxsus stakanlarimizni qo'yadigan joylarimiz va suvlarimiz 0,5 1,5 litrgacha ham qo'yadigan suvlarimizni maxsus joylari mavjud. Bemalol ketishingiz mumkin. Belingiz ham og'rimaydi. Avtomashinamizning orqa eshiklari, demak, bular ochilish uchun juda ham qulay. Bu o'ziga yarasha kenglikka ega bo'ladi. Demak, mana avtomashinamizning orqa tomoni. Demak, avtomashinamizning zapaska balonlari tak qismida joylashgan. Agar uni gaz balon o'rnataman desangiz, zapaska balonlarimizni olamiz va bu maxsus bo'ladi. Eshigimizni mana bu yeri bo'ladi. Mana shu yeriga qo'shimcha buni jihozi bor, uni o'rnatamiz va zapaska balonlarini bu yerga o'rnatamiz. Uning tepasida chiroyli qopqoqlari bo'ladi. Gaz baloningizni bemalol tak qismiga o'rnatishingiz mumkin. Demak, siz bunda gaz baloniga ham ega bo'lasiz. Zapaskangizni ham joylashingiz mumkin. Demak, biz hozir bir narsani aytib o'tmoqchiman. 7 ta o'rindiqligini xarid qilgan taqdiringizda ham mashinangiz maxsus kenglikka ega bo'ladi. Sababi o'rindiqlarimizni bemalol oldi tomonga yotqizishimiz mumkin. Maxsus kenglikka ega bo'ladi. Orqa tomoni ham 500 kilogacha yuklashingiz mumkin. Mana bu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz,
yuklaringizni ulash uchun bu yerda o'zini temirini qoldirilgan va orqaga yurganingizda lazerni datchiklari bor. Eng qizig'ini aytib o'tsam, Ladada shunday holat bor. Muzikani baland holatda, audio sistemasini baland holatda eshitib ketayotgan taqdirda ham, agar orqaga harakatlanadigan bo'lsangiz, avtomatik tarzda musiqalar pasayadi va musiqa audio sistemamiz pasayadi va signallarimiz bemalol bizga eshitiladi. Zapaska balonlarimizni damkrat kuluchlari, demak, yon tomonda joylashgan bo'ladi. Mana bu yerda. Bu hech qanaqa xalaqit bermaydi. Juda ham o'rnini topib joylashtirilgan. Mashinamizni shumalizatsiya qismlarini aytib o'tdim. Demak, eshiklari ham shumalizatsiya qilingan bularni. Alohida ta'kidlab o'tish kerak. Orqa oynaklarimiz ham maxsus kiyimda ochiladi. Buguncha shu azizlarim. Kelgusi dasturdagi videolarimizni albatta kuzating. Bundan-da qiziq videolar sizlarni kutmoqda. Kanalimga obuna bo'ling va podelitsiya qiling. Like bosish esingizdan chiqmasin. Xayr.